Assalamualaikum. Mana bugün bizani robototexnika o'quv kurslarimizdagi 104-chi guruhimizning oxirgi darsi. 9 oy davomida bolalar nima o'rgandi degan savolga qisqacha aytib javob bersam, o'quvchilarimiz o'zlari xohlagan 3D detallarni yasab, har xil sensorlardan foydalanib, o'zlari o'tgan robotlarni o'zlari xohlagan ishni bajarish uchun kerak bo'ladigan kodini dasturlab, C++ dasturlash tili orqali dasturlab, uni harakatga tushira oladigan darajaga yetib keldilar. Bizani kursimizni tugatgan o'quvchilarni yana bir afzallik tarafi, bu yo'nalishda bo'yicha bularda asos, ya'ni fundament uji bor. Agar yo'nalishini davom ettirajak bo'lsa, qiynalmang, o'zlari professional darajaga yetishlarinda boshlang'ich bizga bergan bilimdan katta yordam beradi, o'ylayman. O'quvchilarimiz hammasini omad tilab qolamiz. Özlerinin üstlerinde işler için devam ettireceğini dilek kalmayacağım.